Farg'ona viloyati hududiy qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi sohasida nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirokida navbatdagi matbuot anjumani o'tkazildi. Dastlab tadbir ishtirokchilari inspeksiya faoliyati, qurilish obyektlarini onlayn nazorat qilib turuvchi maxsus operatorlar shtabi bilan yaqindan tanishtirildi. Shundan so'ng aynan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qurilish sohasida natijaga asoslangan boshqaruvni joriy etish hamda sohada davlat xizmatlarini soddalashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni mazmun mohiyati yuzasidan keng ma'lumotlar berildi. Ayni farmon asosida qurilish sohasiga sun'iy intellekt texnologiyalarini joriy etish, nazorat tizimini raqamlashtirish bo'yicha inspeksiya tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar ham muhokama markaziga olindi. Mazkur matbuot anjumani davomida esa ishtirokchilar hamrohligida qurilish obyektlariga press tur tashkil etilib, ayni jarayonda inspektorning asosiy vazifalari shu yerning o'zida amaliy jarayonlarda ko'rsatib berildi. Qurilish obyektlarimizda grunt, beton, g'isht, gazoblok, barcha qurilish materiallari bo'yicha sifati bo'yicha sinovlarni o'tkazib kelamiz. Buning uchun GOZ standartlariga asoslangan holda, misol uchun mana bugun beton konstruksiyasida GOZ 22690 bo'yicha sinov o'tkazdik. Natijalarini laboratoriyada tahlil qilgan holda sinov bayonnomasi tuziladi. Sinov bayonnomasini buyurtmachi va o'zimizning hududiy inspeksiyamizning inspektoriga taqdim etiladi. Tadbir yakunida sohada amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarni jamoatchilikka yetkazishda faollik ko'rsatib kelayotgan blogerlar hamda jurnalistlar 27-iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni munosabati bilan taqdirlandilar.